Pochta xizmati dunyoda eng rivojlangan iqtisodiy tarmoqlardan biri hisoblanadi va unga bo'lgan ehtiyoj hamma vaqt yuqori. Amerika Qo'shma Shtatlari, Yaponiya, Xitoy, Rossiya va Janubiy Koreya kabi taraqqiy etgan davlatlarda pochtaga eng serdaromad sohalardan biri sifatida qaraladi. Misol uchun 2019-yilda Amerika Qo'shma Shtatlari pochta xizmatlari daromadi 71,1 milliard dollarni tashkil etgan bo'lsa, Rossiyada bu soha 2,7 milliard dollar foyda keltirgan. Shuning uchun ham mazkur soha raqobat bardoshligini ta'minlash maqsadida ilm-fan yutuqlari muntazam ravishda joriy etib boriladi. Xo'sh, mamlakatimizda bu boradagi ahvol qanday? Ochig'ini aytganda, shu vaqtgacha yurtimizda pochta xizmatlari bo'yicha xalqaro me'yorlarga mos keladigan tizim yaratilmadi. Koronavirus pandemiyasi davrida pochta xizmatlariga bo'lgan talab yanada ortdiki, ayni vaziyat o'z navbatida sohadagi kamchilik va muammolarni ham aniq ravshan ko'rsatdi. Tanqidiy tahliliy ruhda bo'lib o'tgan yig'ilishda davlatimiz rahbari mazkur sohani isloh qilish, pochta xizmatini aholiga va tadbirkorlarga manzur bo'ladigan hamda daromad keltiradigan tizimga aylantirish chora-tadbirlarini belgilab berdi. Biz anchadan beri milliy pochta tizimini isloq qilish va hozirgi zamonga munosib tashkil etish bo'yicha juda ko'p muhokama qildik. Pochta tizimi, xat va jo'natmalar, tovar yetkazib berish, bank, moliya, davlat xizmatlari ko'rsatish bo'yicha mamlakatning barcha hududlarida o'z infratuzilmasiga ega bo'lgan strategik soha hisoblanadi. Lekin bu sohani o'z paytida rivojlantirish bo'yicha hech kim bunga e'tibor bermadi. So'nggi 15 yilda 1300 ga yaqin pochta bo'linmasi yopilgan. Pochta tizimi 18 yil 28 milliard so'm zarar bilan yakunlagan bo'lsa, 19 yil zarar ko'rmagan, lekin foyda ham ko'rmagan. Bu ham ishlarimizda natija yo'qligidan dalolat. Hozir nima qilishimiz kerak? Bugun eng katta maqsadimiz hududdagi rahbarlar buni qanday tushunayapti? Muhokamaga aniq-aniq raqamlar va takliflarda aytish kerak. Nimalardan boshlash kerak? Bitta rayon misolida yil yakuni bo'yicha nima qilishimiz mumkin? Kelgusi yil yarim yilda nima qilishimiz mumkin? Har bir rayonda hokim shuni ichiga kirib qo'shimcha ishchi joylar yaratib, odamlarni o'qitib, davlat xizmatlarini ko'paytirsa, ishchi joy paydo bo'ladimi yo'qmi? Bu juda katta daromad manbai, juda katta mana shu imkoniyatlar. Rayonda hokim o'zi harakat qilsa bo'ladi. Uddaburon tadbirkorlarni yosh-yosh shu IT ishlarni qo'yib, bank tizimidagilarni qo'yib, bu ham juda katta soha, odamlarga og'irini yengil qilish, uzog'ini yaqin qilish bo'yicha. Eng katta maqsadimiz pochta tizimini daromad keltiradigan sohaga aylantirish kerak. Pochta tizimini xat, jo'natma va tovarlar yetkazib berish, bank, moliya va davlat xizmatlari ko'rsatishga ixtisoslashtirish orqali sohaning barqarorligini ta'minlash muhim masala hisoblanadi. O'zbekiston pochtasi tizimida mamlakatimizning barcha hududlarini qamrab olgan 2000 dan ziyod bo'linma, 7000 nafar xodim bor. Lekin yillar davomida e'tibor berilmagani oqibatida pochta xizmatining o'rni pasayib ketdi. Xususan, so'nggi 15 yilda 1300 ta pochta bo'linmasi yopilgan. O'tgan yili xorijdan kelgan 6000 tonna jo'natmalarning atiga 10%, kuryerlik xizmatlarining 30% milliy pochta hissasiga to'g'ri kelgan. Shu bois joylardagi ahvol o'rganilib, Osiyo taraqqiyot banki ekspertlari ishtirokida pochta tizimini isloh qilish bo'yicha takliflar tayyorlandi. Yig'ilishda ushbu chora-tadbirlar Sergeli, Yangiqo'rg'on va Toshkent tumanlari pochtasi misolida taqdimot qilindi. Davlatimiz rahbari sohani rivojlantirish uchun pochta tizimini daromad keltiradigan sohaga aylantirish zarurligini ta'kidladi. Xususiy operatorlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish, qo'shimcha xizmatlarni taqdim etish orqali pochta bo'linmalari daromadini oshirish mumkinligi aytildi. Masalan, hozirgi kunda elektron savdo rivojlanmoqda. Internet orqali sotib olingan tovarni egasiga yetkazib berishga doim talab bor. Qolaversa, yurtimizga kirib kelgan xalqaro tashuvchi kompaniyalarning hududlarda filiallari yo'q. Bu imkoniyatlardan oqilona foydalanib, pochta jo'natmalari va mahsulotlarni yakuniy manzilga yetkazib berishni yo'lga qo'yish yaxshi samara beradi. Yig'ilishda ushbu tizimni tumanlarda tajribadan o'tkazib, kelgusi yil 1 martdan viloyat markazlarida 1 iyuldan respublika bo'yicha joriy etish rejasi belgilandi. Buning uchun jo'natmalarni qabul qilish, saralash va onlayn kuzatish imkonini
xabarni beruvchi avtomatlashgan axborot tizimini ishga tushirish kerakligi ta'kidlandi. Olis hududlarda mobil xizmatlarni tashkil etish zarur. Pochta va kuryerlik xizmati uyg'un rivojlanishi kerak dedi davlatimiz rahbari. Shuningdek, shu yil yakunigacha milliy onlayn savdo maydonchasini joriy etish bo'yicha topshiriq berildi. Bu tizim orqali tadbirkorlar ishlab chiqargan mahsulotini respublika bo'yicha savdoga chiqaradi. Milliy operator ularni manzilga yetkazib beradi. Bunda O'zbekiston pochtasi xaridor va sotuvchi o'rtasida kafil bo'ladi. Shu maqsadda kelgusi yili Toshkent shahrida logistika markazini tashkil etish zarurligi qayd etildi. Soha daromadini ta'minlash uchun yana bir manba uncha murakkab bo'lmagan davlat xizmatlarini pochta bo'limlarida ham yo'lga qo'yish. Shu nuqtai nazardan O'zbekiston pochtasining olis hududlardagi 300 ta bo'linmasida 13 xil davlat xizmati ko'rsatishni tashkil etish bo'yicha topshiriq berildi. Shuningdek, dastlab Sergeli, Yangiqo'rg'on va Toshkent tumanidagi pochta bo'linmalarida naqd pul inkassatsiyasi, plastik karta amaliyoti kabi bank xizmatlarini joriy etish vazifasi qo'yildi. Prezidentimiz shu haqda so'z yuritar ekan, pochta sohasini to'liq raqamlashtirish kerakligini ta'kidladi. Davlatimiz rahbari viloyat hokimlari bilan, kerak bo'lsa alohida tuman hokimlari bilan har bir viloyatda 3tadan namunali tumanni belgilab olish masalasini qo'ydilar. Pochta tarmog'ini texnik telekommunikatsion yo'nalish bilan tashkil etish masalasi. Ikkinchi yo'nalishimiz bu moddiy texnika bazasini tashkil etish masalasi. Va uchinchi masalamiz bu eng asosiylardan biri bo'lgan bu mutaxassislarni, kadrlarni o'qitish masalasi. E'tibor birinchi navbatda bank sistemasidan, ikkinchi tijorat yo'nalishidagi mutaxassislarni jalb qilgan holda va uchinchisi bu elektron tijorat yo'nalishidagi bo'lgan mutaxassislarni jalb qilgan holda pochta xodimlarini, mutaxassislarni o'qitish. Achinarlisi ko'p yil bu sohada ham korrupsiya bo'lib keldi. Quyi tizimda malaka yetishmayotgani sababli yig'ilishda kadrlarni o'qitish masalasiga ham alohida e'tibor qaratildi. So'nggi 4 yilda O'zbekiston pochtasi aksiyadorlik jamiyati tomonidan matbuot tarqatish hajmi 3 barobarga kamayib, uning jami matbuot tarqatishdagi ulushi 13%ni tashkil etmoqda. Mutasaddilarga bosma nashrlarni qo'llab-quvvatlash uchun matbuot tarqatish tizimini rivojlantirish, davriy nashrlarga onlayn obuna xizmatini yo'lga qo'yish muhimligi ta'kidlandi. Yangi pochta xizmatlarini yo'lga qo'yish uchun xodimlarni qayta tayyorlash, pochta binosini davlat xususiy sheriklik asosida tadbirkorlar bilan birga ishlatish masalalariga ham e'tibor qaratildi. Bugun davlat rahbari qanday yangi xizmatlar joriy etish, qanday yangi texnologiyalar joriy etish evaziga ushbu jamiyat faoliyatini takomillashtirish mumkinligiga hammamiz e'tiborimiz qaratdilar. Joylarga chiqqan holda ishchi guruhlar tumanlar darajasida qanday o'zgarishlar qilish mumkinligi va bu o'zgarishlar qanday natijaga olib kelish mumkinligi muhokama qilindi. Pochta aloqasi tarmog'ini saqlab qolish va ushbu tarmoq doirasida yana yangi ish o'rinlari yaratish, pochta aloqasi orqali davlat xizmatlarini qishloqlarda aholiga taqdim etish, shu bilan birga ma'lum bazaviy bank xizmatlarini qishloq hududlarda aholiga taqdim etish, elektron tijoratni rivojlantirish hisobiga pochta aloqasi jo'natmalarini hajmini oshirish va daromadini oshirish masalalari ta'kidlab o'tildi. Demak, pochtaning faoliyatiga axborot texnologiyalarini keng joriy etish, buning uchun tegishli axborot infrastrukturasini takomillashtirish, tegishli dasturiy mahsulotlarni joriy etish ko'zda tutilgan. Elektron tijoratni joriy etish uchun milliy onlayn savdo maydonchasi, O'zbekiston pochtasining milliy pochta to'lov tizimi, pochta jo'natmani saralash, jo'natish, yetkazib berishni avtomatlashtiruvchi tegishli tizimlar ishlab chiqishi, hududlarda pochta aloqa bo'limlarini elektr transport bilan, elektr skuterlar bilan ta'minlash, ularni binolar zamonaviy ko'rinishga keltirish hamda O'zbekiston pochtasi rebrandingini amalga oshirish kabi qator loyihalar ko'zda tutilgan. Ushbu loyihalarni amalga oshirish orqali ko'zlangan vazifalarga erishiladi. Toshkent tumanida yil oxirigacha chet el tajribasini joriy qilish bo'yicha topshiriq berdilar. Pochtani A nuqtadan B nuqtaga yetguncha raqamlashtirish. Bu vazifalar asosan pochta tizimini raqamli iqtisodga, aqlli iqtisodga o'tkazish. Toshkent tumanida bu yo'nalishda ishni yanada jadallashtiramiz. 300 dan ortiq ish o'rinlari hamda zamonaviy pochta tizimini yaratamiz.